olsak bu yerde ene. Bu katnav kısmı dostlar. Ene. Ene. Muhalades, Moskva dağlığa elen gelip salam dedi. Halk Mehri YouTube abunatçıları biz kayırdamız. Biz Biruni köçesindemiz dostlar. Biz yani meyveli taraflarımız görüyoruz mu? Berçesi şan toza. Qancha ko'p ochiqlik bo'lsa, ommaviy axborot vositalari odamlarimizga haqiqiy muammolarni qancha ko'p yetkazsa, men rahbar sifatida ulardan minnatdor bo'laman. Shavkat Mirziyoyev. Xalq mehri YouTube obunachilari, biz qayerdamiz? Biz Beruniy ko'chasindamiz, do'stlar. Biz Beruniy ko'chasindamiz. Biz bu yerga kelishimizdan maqsad bu yerdagi yashovchi aholilardan ko'p shikoyatlar tushgani uchun keldik oxir majburan. Bu murojaatimiz ya'ni Xorazm yo'l aksiyadorlik jamiyatiga tegishli bo'ladi do'stlar. Xorazm yo'l aksiyadorlik jamiyati eslaringizda bo'lsa dekabr oyindan beri shu Beruniy ko'chani bitkazishni rejalashtirgan edi. Bu yerda chang to'zondan odamlar aholilar yasholmayapti do'stlar. Ya'ni meyveli daraxtlarimiz ko'rdingizmi? Barchasi chang to'zon bo'lyapti. O'shaning hisobidan chang to'zonda qolgan aholilar, ya'ni bu yo'ldan o'tib qatnov qismi ko'p bo'lgani sababli aholilar murojaat qilyapti. Eshiklarimizni, oynalarimizni ocholmay qoldi. Bu yerga vob to'proqlarni to'kib yo'lni kengaytirish maqsadida qilingan, lekin vaqtida ishlanmayapti. Uyi bilan yoki suv sepilmayapti ustiga. Shu changlarda shu yerda yashovchi aholi va mevalar daraxtlar changda qolgani sababli shunday bo'lyapti do'stlar. Demak, nima qilamiz? Biz Xalq Mehri kanali va Xorazm yo'l aksiyadorlik jamiyati korxonasiga murojaatimiz. Ketdik do'stlar. Mana do'stlar, changni qaranglar. Mana o'tgan mashinalar changi. Mana shu yerda yashovchi aholilarga oho. Ha, vob to'proqlar aholilarga vobshe qiyin. Buni endi changga o'zim ham boruvga yetib turibman, sababi ko'r do'stlar mana. Hammasi shu yerda yashovchi aholilar. Oynalarni ochishga, derazalarni ochishga umuman imkoniyati bo'lmayapti. Shu yerda yashashdi. Hali bu boshlanishi do'stlar. Bu dal chiqaradigan bo'lsa, bu qatnov qismi. Bu qatnov qismi. Ana. Bu qatnov qismi do'stlar. Magazinlarga to'xtashga keladi, boshqa qiladi, shu changlarda mana. Bularimiz qarang, bu ahvolni. Bunga ekologiyamiz qanaqa qilyapti? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, salom. Qo'shnilarimiz edi. Mana. Muhalades, Moskva dağlığa elengelik salam dedi. Gördünler dostlar, katnav kısmı. Yine maşinalarımız. Gördünler mi çanlı? Bu şimdi ekologiya hayırga kara yaptı. Yani bu aholiga zararlı çanlarda geri vurduktu. Dostlar bana yolun eteğe tökülgen bana ko'rsatamiz. Mana mevali daraxtlar, qarang. Bu mevalar, olmalar mana. Xorazm yo'l qurilish aksiyadorlik jamiyatiga iltimos qilamiz, shu bizlarning videolarimizni navbatga olib, bu ishlarni yakuniga yetkazishlarini iltimos qilib qolamiz. Yoki bir imkoniyatini qilib, ustiga shaham to'shatib, shag'al to'shatib tayyorlab qo'ysanglar ham nur ustiga olo nur bo'lar edi. Sababi bu chang to'zonda bu yerda yashovchi aholilar, fuqarolar oynalari, derazalarini ochishga qiynalishyapti. Va mana mevalarni hozir yoniga olib kelamiz. Bu mevalarni odamlar qancha mehnat qilib yetkazishyapti, shu oilasini shundan ro'zg'or tebratishyapti. Mana qaranglar do'stlar. Tak do'stlar, mana changlar va mana mevalar boshqa zo'r ahvolda o'tibdi. Oho, changlar. Ana. Oylanacak maşinimiz, hozir changni ko'rasiz. Ana.
Mana ahvollar, do'stlar. Yo'l qatnov qismidan chekkaga to'xtash vaqtida vahshiy chang'lar ko'payib ketadi. Ko'rtursa qatnov qismi juda kuchli, shovqin ham kuchli do'stlar, ovozimizni endi eshitib turgan bo'lsanglar. Hatto bu suv sepib, mana qumlarni qaranglar. Hatto bu sepib do'stlar bir gap bilan dalshi ketaversak bu kolxozga boramiz. Bu ahvolda. Mana meyvalar. Chang to'zonini ko'rdingizmi buni? Changlarni. Mana chang. Qatnov qismidagi mashinalar bu yerdan aylanaman desa changning bari urib turibdi. Iltimos qilamiz, bir suv sepib bo'lsa-da, boshqa qilib bo'lsa yoki ustiga shag'al to'shatib bo'lsa ham buni changlarni yo'qotishda bir bartaraf qilishda imkoniyatini ko'rib bersanglar. Mana meyvalar, qancha meyvalar isrof bo'lyapti. Aziz obunachilar, bizlarning bu videolarimiz kimnidir haqorat qilish yoki kimnidir kamsitish emas. Bu videolarimiz ko'zga ko'rinib turgan videolardan biri bo'ldi. Bu videolarimizdan xafa bo'lmaysizlar deb to'g'risini aytaman, buni to'g'ri tushuninglar. Shu yo'l masalasi bo'yicha biz videolarni qilib o'tdik, ya'ni imkoni bor vaqtda hozirma kunlar issiq paytida tez-tez ishlab olishimiz kerak. Ertaga sovuq tushib ketgandan keyin bir kun sovuq ketdi, bir kun boshqa bo'ldi, yomg'ir yog'di, bir kun qor yog'di deb o'tirmasdan lutfi hozir ish qizg'in paytida ishlab olishimiz kerak deb sizlarga murojaat qilaman. Bu videolarimizdan xafa bo'lmaysizlar degan umiddamiz va shu Xorazm yo'l qurilish aksiyadorlik jamiyatida iltimosimiz va Beruniy tumani unitar korxonasi yo'l qurilish unitar korxonasida iltimosimiz bu narsalarni yaxshilab o'rganib chiqib va tez kunlar ichida shu yaxshi natijalarni sizlardan kutib qolamiz. Xalq mehr kanalini uzoqlashmanglar, sog' bo'linglar, hamma vaqt bo'linglar. Biz xalq mehri hamisha ortida yuramiz. Sog' bo'linglar.